Assalomu alaykum. Bugun aziz O'zbekiston Samarqandda uzoq yaqindan ko'rib turgan yurtdoshlar, bugun 6-aprel 2025-yil Samarqand Berolosh mol bozoridan video boshladik. Necha pul so'raladi shu ona bola qo'ylar? Qancha? Oxiri 3 ta shu. 3 million qaysi so'rayapsiz aka? Katta qo'y beradi. Ha, bir bo'ladi ya. Ona bola necha pul deyapsiz aka? 4 million 4,5. 4,5 deyapsiz. 4,5 deyapsiz ha? Harakat. Qo'z qo'sharlar va necha pul aka bu qo'z qo'shar aka? Qo'zlarni 3 dan deyapsiz, qo'y bor. 3 dan? Ha. O'zimiz mesni qo'zmi? Ha? Qo'chqarmi? O'zimiz mesni qo'chqarmi? Qo'chqar, qo'chqar. Bozor necha so'ra aka? Bozor mana bittasini 27 so'rayapti. 27 so'rayapti. Ikkovini hali savdo qilanyapti. Nomer qoldirasizmi? Katta-katta. Nomer qoldirasizmi? Ya nomer qoldirmayman. Yaxshi ekan lekin. Sizdan bozorda yuribsiz. Kattaga degan ancha. Qo'zilar necha puldan ekan aka? Qo'zilar 2 million 300 dan deyapmiz, hali 16,5. Chinara 16,5, sutdan chiqqan bular. 2 million 19 qancha? Sutdan chiqqan bular. Bozor necha so'rayapti aka, bozor? Bozor har xil 19 2 milliongacha. Ha, nomer qoldirmaysizmi? Qoldiraman. Bor nomerim. Ayting. 94lik. 94lik 530 530 1383. 1383 ga mana shu qo'zilar yallig'a chiqsa, qiziqqanlar bo'lsa. Manzil qayda aka? Navoiy kolxoz. Biz Oqdaryodamiz-ku. Ha, Navoiy. Navoiy kolxoz Oqbuyruq qishlog'i. Ha, bo'pti aka, salomat bo'ling, kutib qolamiz. Ona qo'ymagan, katta qo'y ekan. Najmiddin o'z. Bu ona qo'y necha pul deyapsiz aka? Qo'chqor bu. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ha, bu bolasimi deyapman men ona. Ha, qo'chqor, qo'chqor necha pul deyapsiz? Qo'chqorni 6 deyapman. 6. Bozor necha so'ra? 5 million 100, 5 million so'ra. Ha, 80 plyus minus bormi? Qo'yi? 80 plyus. Nima desa chiqadi seniki? Najmiddin o'z. Tushunmadim. Najmiddin o'z. O'zimizda bir rasm. Bu ona bola qo'ylar necha puldan ekan? 4,5. Bozor necha so'rayapti aka? 4 so'rayapti. 4 so'rayapti. Vallahi katta-katta bo'lib qolibdi. Hozir vaqt kelim. Nomer qoldiraveramiz, jo'ra. O'zingni ham qo'yaveraymi? Odamlar bo'lsa, odamlar. Olma deyapti-ku. Faqat yerda olmasa. Ha, yer. Nima qilay olma desa. Ko'tarib ko'tarib olib. Bo'pti, jo'ra. Birinchi bizda jo'ra o'ylar ekan. Necha pul deyapsiz ona bola qo'ylar aka? Unisini 4,5 deyapman. Ha, bolasi qaysi? Men kichkina. Kichkinasi, ha? Unisini 5 million. Nima deyapsan menga? 5 million deyapti bolasi. Aka, 5 hissa deyapti. 5 pul Bozor, bozor nima deyapti, bozor? Bozor 4 million so'rayapti. 4 million so'rayapti. Aha. Bunisinichi? Buni 4,5 so'rayapti. 4,5 so'ralyapti bunisi. Bolasi. Qo'ylar necha pulga olinibdi? Yarim echki mushisi. Menimcha shu yetsa kerak. Bugun ham bozor sanjabroq. Negadir. Assalomu alaykum. Necha puldan deyapsiz u tonachalar aka? Bunisi 8,5, bunisi 8 bo'ladi. Ha, bu olasi 8,5, bunisi 8,5, ha? Bozor necha so'rayapti? 8 deyapman. Bozor so'radimi? Buni 73 so'rayapti, buni 8 so'rayapti. Ha, kichinasi 73, kattasi 8 so'ralyapti. Bu yerda mana bunda sanjab keladi, aylantirib zo'rroqlardan g'oza bo'ladi-da. 0.5 qilib olsa, oling debdi o'tgan bozor, lekin 0.5 qilib olsa juda ham molni kichkina ko'rsatyapti-da, shuning uchun o'rta qilib olyapman. Yaxshi buzovlar. Nomer qoldirmaysizmi aka? Nomer qoldirmaysizmi? Telefon nomer 99lik. 99lik 540 71 80. 540 71 80 ha? Manzil qayda? Shoxchidan, Otaniyoz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shoxchidan. Mayli, bargaz bo'lsin. 73. Tonalarimiz necha puldan ekan jo'ra? 13 dan nima? Ikkovi ham, ha? Yo'q, bitta bu. Bu. Ha, u boshqaniki. Boshqan ekan lekin. Zoti nima o'zimizda mesnimi yo paradami? Necha pul deyapsiz? 13. 13. O'ylari bir plus bor. Hozir balansi necha so'ra jo'ra? 12,5. Nomer qoldiramizmi? Ha? YouTube'ga. Nomer qoldiramizmi YouTube'ga? Reklama. Ha, ha, mayli, barakasi bo'lsin. Voy, voy, asta, asta, asta. Haydar mollamizni nima olaychi? Assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz bu zoda aka? 7 million deyapti. 7 million. Bozor necha so'radi? 6,5 so'rayapti. 6,5 so'rayapti. Bo'ylari 70 plus bo'lsa. 70 plus minus bor. Buzovimiz, urg'ochi. Mana buzov desam men urg'ochi buzovlarni gapirayotgan bo'laman. Bizlarda shunday deyiladi. Agar navoz, ho'kiz deyotgan bo'lsak, buqa deymiz. Bizlar navozcha, ho'kiz deymiz. Like va podpiska bosib qo'yinglar. Nomer qoldirmaymizmi aka? Nomer qoldirmaymizmi? Mayli, bargasi bo'lsin. Yana bitta yaxshi tanamiz bor ekan. Bo'ylari 90 plus bor. Balki bir ham chiqib qolar. Necha pul deyapsiz aka bu tonani? 10 deyapmiz. Bozor necha so'ra? Bozor 91 ga chiqardi hozir. Bu necha bo'ldi aka bu? 7,5 baraka bo'ldi mana shu tona. 8. 8 deydi, birovsi 7,5, birovsi 8 deydi. Shu ekanda. Xo'p, 10 deyapmiz, bozor 8 so'radi dedingizmi, necha so'radi dedingiz? 91 ga chiqardi. 91 ga chiqardi. 91 ga chiqardi. Qo'y, 90 plus bor a? 91 ga chiqardi. Yaxshi. Seyir qilsa bo'layotgan tonachi ekan, chiroyli. Etlari ham yaxshi. Nomer qoldirmaysizmi aka? Yo'q, yo'q, savdo qilyapti. Ha, savdo bo'lib turibdi ekan. 91 bo'libdi. Buzovchani necha pul deyapsiz aka? Buzovni necha pul deyapsiz? 58. Bozor necha so'radi? Bozor so'ramadimi? 58 deyilyapti mana shu yosh buzovimiz. Etlari yaxshi ekanligi. 58 deyapsizmi ya? Bozor so'ragan 58 mi bu? Ha, bozor 58. Siz necha pul deyapsiz? 50 deyapmiz. 50 ming, 50 ming. Shu 60 plus minus bor da bu. Yarimdan baland. Hammasidan oldin men nima bo'ldi? Qo'lga tushdim, menga tegmadi-ku. Qaysi? Ha, boyagi. Akam shu yoqda seshiyda, qilmag'ach tushma, bu yoqqa. Ha. Nima qilmoqchi? Qichqirmoqchi. Olmoqchisanmi? YouTube'ga-da, YouTube'ga. Ha, YouTube'ga kerakmi? Ha. Qaysi kanaldan? Najmiddin. Necha pul bu buzov? Tonacha. Boburni oldi. 8. Bobur chasi. Yaxshi ekan. Orqalari ham yaxshi ekan. Bo'ylari 70-80 orasida menimcha. Bu necha pul so'rab bozor, e? Bozor. Bozor necha pul Sardor? 69 ga berilmayapti. 69 ga berilmayapti. Bu Bobur mahallasi moli. Nomer qoldirmaymizmi endi? Nomer yozib qo'yursinmi? Nomer, ha, nomer beraylik, ha. Nomer beraveramiz. YouTube'ga reklamaga. YouTube'ga. Ayt nomerini. Ayting. 95lik 085 085 02 23 02 23. Bo'ylari shu 70 plus minus bor. Yaxshi buzov ekan lekin tonacha. Xudo xolasa seyr qilishga qiziqqan aloqa chiqarsa, sog'lom ha? Sog'lom. Yoshi qancha? Qo'ron mol ekan. Birga kirmabdi. Yoshga to'lmabdi. Mayli, bozorlarimiz bersin. Bular novvoschami bular, urg'achimi? Bu tonacha urg'achimi? Novvoschami? Ha, novvoscha ekan. Necha pul ekan bu novvoscha aka? 8 deb. Bozor necha so'rayapti? 72 ga bermaysiz ha? Bo'yi 60 pulisi ha? Bo'yi 60lar bor. 60lar. 80. Ya, 60lar. 60 plusda. Yaxshi. Nomer 8 deb. Nomer qoldirmaysizmi aka? Ha? Qoldirmasam ham bo'ladi. Yo'q, xohlasangiz qoldiring, xohlasangiz yo'q. Ya mayli, bozoringiz bersin. Mana shu ikkita buzovni ham qo'yavering, qani. Novvoschani. Necha pul deyapsiz aka bu novvoschalar? 23 deb. 2.23 ha? 21 so'ralyapti, ha? Bular bir 80 plus minus bor. 70 dan ziyod. Ha, 80. Bitta joyda bering. O'sha. Novvoschalarimiz. Ha, baraka topasiz. Bering. Yaxshi. Nechilar bo'lsa bermoqchisiz endi aka? 22 bering deb. 22 bering deyapsiz, 2 Telefon nomer qoldirasizmi? Ha, yozsangiz yo'q. Ayting. 99lik. 99lik 094 094 71 71 89. 89. Manzil qayda? Oldor Guliston. Guliston mahallasi. Mayli aka, bozoringiz bersin. Qiziqqanlar bo'lsa mana shu novvoschalarga aloqa chiqasiz. Mana shu buzovimiz ham 70-80 orasida bor. 70 plus. Aka, necha puli bor bu novvoscha? Buni 8 million so'rayapti bozorda. 8 million so'ralyapti, ha? Siz necha deyapsiz? 8,5 beringiz. 70 plus ha, menimcha bo'yi. 8,5. Dehqonchilikmi aka? Tirikchilik, dehqonchilik. Yoshga to'lmagan ha? Yo'q, yoshga to'lmagan. Nomer qoldirmaysizmi? Qoldiramiz. Nomer 99lik. 99lik 719 719 82 19. 82 19 nomerda aka. 24 soat ishlaydi. 24 soat ishlar ekan. Novvoschamiz. Necha pul deyapti ekan bu aka? Novvosni? Novvoschani? 12 ber deyapti, 10,5 ber deyapti. Ha, 12 ber deyapti ekan, bozor 10,5 qilibdi, 10 million 500 ming. Qo'ylar 80 plus minus bor, ha? 90 bor. 80 plus. 90 gacha ham chiqib qolish mumkin ekan. Yaxshi. Nomer qoldirmaymizmi aka? Ha? Nomer qoldirmaymizmi? YouTube'ga? Nomer hop ketami axir, har bir. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, ya. Ixtiyoriy. Mayli, bozorlarimiz bersin. Endi ham ikkita yaxshi novvoschamiz bor ekan. Itlar ham yaxshi. Necha puldan aka bu novvoschalar aka? 15 ta. 15 ta, na? Tirikchiligi. 1 plus minusda bu novvoschalarimiz. 1 plus minus. Bozor necha deyapti aka? 13,5 bo'lsang, uni sotish kerak. Telefon qil, telefon. Ha. Sengami? Ha. Qayerda yurasan bu abitang? Abitang men bilmadim, telefon. Bozor necha qildi? 13,5. Nomer qoldiramizmi aka? Buni olasan. Ayting. 93lik 777 96 71. Manzil qayda? Siz aka buni. Guliston kolxozi. Guliston kolxozi. Tirikchilik aka bu? 15 ta. YouTube kanalda aka nomerim ham bor, shu kelyapsangiz bo'ladi. YouTube kanal Najmiddin o'z. Ha, Loyish mol bozor deb she'rlar asosan nima chiqarganman. Bu aka dehqonga o'xshaydi, dehqon deysizlar mana dehqonga o'xshaydi. Mana shu molni olaylik videoga. 13 kam bor deyilyapti qorani. Bu-chi bu? 13,5 kam bor. Lekin bunisi ancha kattaroq ekan sarig'i. Sariq olasiz. Bu qorasi 1, sarig'i esa 1.10lar bor-ku, chamamda. Plus minus. Hali yoshga to'lmagan deyapti akamiz. Bozor nechi so'rayapti aka? Ayting, nima sarig'i nechi so'radi? 12 so'radi. 12 so'radi. Bu qorasinchi? 11,800. 11,800 a? Nomer qoldirmaysizmi aka? Qoldiring. Ayting. 93lik. 93lik? 217. 217. 17. 17. 10. 10 ha? Manzil qayda? Qoniq qishloq. Mahalla. Ulug'bek mahalla. Ulug'bek mahallasida. O'zingizni ham o'ylaymi? Ya, o'ylayvering. Ha, nima, O'zbekiston ahli bilan salomlashib qo'ying aka. Yaxshi aka. Rossiyada sog' bo'lingizlar. Misolchilik degan. Yashaman kelyapsiz, o'zimiz olamiz, mol beraveramiz. Mol bozor qanday aka? O'zingiz bir aytingchi, tushyapmi, chiqyapmi? Ancha tushdi 2 haftadan beri. 2 haftadan beri tushish davom etyapti. Tushish davom etyapti. Ha, ha, yaxshi. Hamma ham mol olish nasib qilsin aka. Mayli, salomat bo'ling. Bozorlaringiz bersin aka. Charchamang. Qoldirsinmi? Qoldirdi. Ha, shu yaxshi bo'lsin. Bu novvoscha nechi pul deyapsiz, jo'ra? 15 kam bor. 15 kam bor deyiladi. Paroda nima bu paroda? Boshqacha. Ha? O'zimiz mesni molmi? Ja, boshqacha lekin, mashalloh, ko'z tegmasin. Boqilgan novvosda turibdi. Necha yosh yoshi? Yoshi to'lmagan buzov, lekin boqilgan novvos deyman aka. Ko'ryapsiz, ko'rinyaptimi? Bo'yi kalta bo'lsa ham. Bo'yi 70 plus bor, 70larda 70, 75, 80 gacha chiqib qolishi mumkin. Bozor necha so'radi? 14 so'rayapti. 14 so'rayapti. Nomer qoldirmaymizmi? Nomer qoldirmaymizmi YouTube'ga? Yaxshi, chiroyli, yaxshi novvos yegan ekan. Hali bozoringiz bo'lsin. Bu yerda bitta katta novvos. Aka, necha pul deyapsiz bu novvosni? Kelamiz, kelamiz, ha. YouTube'ga qo'yinma sizni ham. Men aloqali. Assalomu alaykum. Aka, necha pul deyapsiz novvosni? 22. Bozor necha so'ra aka? 19,5. Yosh necha yosh? 1,5 yosh novvos. 19,5 so'rabdi. Bo'yi 1.35lar chamaladim. Plus minus. 1.30lar plus. Yaxshi. 1,5 yosh ekan, 19,5 qilibdi, 22 deyilyapti egasi. Nomer qoldirmaymizmi aka? Yo'q, yo'q. Bermasin. Ha, mayli aka. Qara, bozoringiz bersin. Sherdan? Sherdanmi, sherdan? Novvos ko'proq tushibdi, novvos. Novvos necha pul so'ralyapti shu novvos aka? 16,5 so'rayapti. 16,5 so'rayapti. Siz necha pul deyapsiz? 15,5. 15,5, 16,5 so'ralyapti chiqib, 18,5 deyilyapti egasi. Biri 10 dan baland, biri 15, biri 20lar ham bo'lishi mumkin novvosimiz. Shu Alloh berasini aytsa-da. So'rayotganiga ikkilantirib 15,5 ha? Ha, u egasi allabdi-da, 1 million qo'shmaydi. 16 ham ertalab bermagan, endi hozir 15,5 so'rayapti. Ha, endi ertalabkisi bir shunaqa yaxshi bozor bo'ladi o'zlarida ham. Ha, biri 20lar plus 1.30 gacha bo'lishi mumkin endi. Chamalashga 10 santimetr adadi. Mana bu novvos yaxshi turadi. Necha pul aka bu novvos aka? 20. Necha so'ralyapti? Savdo bo'lyapti, ha? 17 million so'ralyapti. 17 million so'ralyapti. Yoshi necha yosh yoshi? 1,5 yosh. Ha, salomlashib qo'yingizlar o'zingiz. Salom. Rossiyadagilar, Musavarchilik yurganlar, ha, yesadan kiyib. Laykni bosinglar, laykni. Podpiska layk bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Xo'p, bozor qanday aka? Bozor tushyapti, mol bozor oshyapti, qanaqa bo'lyapti? Moliga qarab yaxshi mol hamisha pul bo'lib turibdi. Pul bo'lib turibdi. Ya o'zi bozor qanday sustlashdi deb eshityapman, shu rostmi? Bozor klienti bor molda, ketyapti. Bor, ha? Qimillab turibdi lekin. Yaxshi, barakangiz bersin. Hali savdo pishmayapti, ya? Yo'q, savdo pishmayapti. 17 million so'ralyapti. 17 million so'ralyapti. Necha yosh ekan? 1,5 yosh. 1.20lar bor, 1.20 plus. Yaxshi, davosimizni yetyapti. Ha, yaxshi. Mayli, barakasini bersin, bozorlarimiz bersin aka. Nech pul ekan bu tonalarimiz? Bo'g'ozmi? Bo'g'oz emas. Qisir, ha? Nech pul ekan bu oq tonamiz? 14, ha? 14, bu qorasi esa 16. Hozir uni ham ko'rsatamiz. Bo'ylari biri 20lar, biri 10 dan ziyodda 10-15lar bor. Yaxshi boqilgan ekan, orqalari ham to'rt burchak. Ya biri 20 gacha bor da oq. Buchi bu. Bu ham qisirmi? Qisir bu ham. Qochib kelib turibdi. Ha, qisir ekan, qochib kelib turibdi ekan. Biri 30 plus bor. Biri 30 plus. Biri 30, 35, 40 gacha chiqib qolishi mumkin. Puli qanday puli? Necha pul so'rayapti? Nomer qoldirmaymizmi? Qorasini necha so'rayapti bozor? Qorasini. 13, unisi necha vaqti? 13 dan, ha? Yaxshi, bozorimiz bersin. Qona necha pul ekan jo'ra? 20. Bo'g'ozmi, qanaqa qisirmi? Qisir, ha? Bozor necha so'ra? 17 so'ralibdi. Bo'yi 1.30 plus bu ham. Yaxshigina bo'ylar baland. Etlari ham normal ekan. Boqmagan endi. Qarab turibdi. Nomer qoldirmaymizmi jo'ra? Mayli, bozorni bersin. Necha pul deyapsiz ekan bu molni? Bu nima, bo'g'ozmi, qisirmi, qanaqa? Qisir, ha? Necha tug'ganmi? Yo'q. Qisir ekan. 20 deylar. Bozor necha so'ra aka? 20 ga boryapti. Bozor 20 gacha boryapti, ha? Yaxshi. Bo'ylari 1.35 plus bunisi. Sen 19 bo'ladimi? 19. 20 millionga sotgisi kelyapti. Egasi 20 sotmoqchi bu. 19 so'ralab berilmayapti ana shuni. Boqilgan. O'sha tug'magan dedi. Onamiz. Bozor bugun lang. Bitta yarim sigir tushgan ekan. Shu ham sotilib qo'yapti-yu, bundan aylanib kiyamiz. Endi narx bozorlar sigirdan boshlaymizmi? Boshqa sigir yo'qmi? Nech pul deyapsiz sigirda? Bozor necha so'ra? Nechinchi bolasi? Nomer qoldiramizmi? Nomer qoldiramizmi? Nechta suti bor? Nomer qoldiramizmi nomer? Ayting. 93lik 350 54 48. Ancha o't erta o'tda qiynabsizlar o'sha yerda. Bo'ylari 1.20 plus bor. 1.20. Nech pul deyapsiz bu sigirda aka? Nechiga? 18 ga olinibdi mana. Ikkitagina sigir bor ekan. Nomiga. Odamlarni ham ko'rsatib, biroq uyda ko'rganda tursin birodarlar, yaxshi deymiz. Ha, oma deyapti. Oma de, oma deydi, oma deydi. O deganda bitta kamerani ko'tarib olyapman. Molni ko'rganda nima foydasi? Oma deb urishib beryapti-da ko'pchilik. Shunga kamera pastga qaratib. Ha. Hozir. Bu nech pul oldi aka bu? Sotiladi bu 22 million. Sotiligi 22 million kam bor. Bozor so'radimi? Bozor so'ragan nima ayting? Ha, Jasur mol, mol Tursunmurod mol. Aylanuvlar birov-birovga mol sotgan, pulini ololmay yurdi. Ha, ha, kamera pastga qaragan baribir. Yaxshi. Ha, shu zopir, Ha, mana, mana, mana. Aslamda o. Asla o'rdasin. Pulini ololmay Pulni ololmaydi. Bersang oldim. Bu savdo bo'lyapti, aka bizga qaramadi ma'lumot berishga. Mayli, bozorlarimiz bersin. Ber 13,5 yomon aytmadi. Qaysini so'rayapsiz? Qaysini so'rayapsiz? Savdo bo'lyapti. Bu nima, bo'g'oz sigirmi? O'zi ham bilmaydi, egasi ham bilmaydi. Noma'lummi? Bolasi yo'q-da. Bolasi yo'q-a? Olgansan-da sen ham. Olyapman aka. Ha, sen qilyapsan. Nechi so'rayapsiz? Nechi so'rayapsiz? 13,5. Va bular aka, bu yoqqa mana. Bu noma'lum-a? Boshqasini ham. Ha, niya nechi tug'gan bu o'g'lak? Nechi tug'gan bu? 4 tug'gan a? Ha, 7 yaxshi ekan lekin. O'yla, 1.30 plus bor. Aka, keyin bu bermayotgan bolani basharasini ham olma. Shart emas. Shart emas. Har bozor olingiz bor. Mol qimmat, arzon bersin ayt. Haqda pul haqda o'ylasin. Tushyapti deydi-ku mol bozor. Tushyapti. Bu bozorda tushyapti, bu yerda tushyapti. Savdogarlar tarjima deydi. Mol sotadigan odam olmayapti. Olmaydi bu. Quroliga oluvchilar. Mayli, salomat bo'linglar. Oq kerakni oldingizmi? Ha, oldik, oldik. Qaysi kanalda bu? Najmiddin o'zi. Qaysi kanalda? Najmiddin o'zi. Xo'p, shu bilan menimcha qoldi-yu. Buzovlar oldik, novvoschilar oldik, sigirlar yo'q. Biz bozorga kirishimdan Sanjab degandi bozorda. Xo'p, aziz yurtdoshlar, hozir ham 85,5% obuna bo'lmasdan ko'rilyapti. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Endi bizlar kichkina bozorimiz shu. 2 haftadan beri bozor juda sust, kam mol tushyapti. Xo'p, buning bilan keyingi videolarda sog' salomat bo'linglar, aziz yurtdoshlar, salomat bo'linglar, like va podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turingizlar. Video yakunlaymiz.